Maşallah. Mana shu oq uy oldida to'xtang. O'ng qo'lingizda. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli ot ishqibozlari. Xo'sh, mana bu 8-otlarni xudo xolisi videosini qo'yamiz. YouTube'ga qo'yishni, Instagramga, barcha platformaga qo'yishni boshladik. Xo'p. Hurmatli kuzatuvchilar, mana shu hammasini обзор ini qilib bering, yaqindan qilib bering, uzoq yaqin degilar deyishyapti. O'shanga yaqinroqdan, mana oyoqlariga shoshmasdan sekin qarab, tekshirib ko'rib, minib ko'rib yoqsa olaverasizlar, xudo xolasa. Inshaalloh. Boburjon aka, bu rangi qanaqa endi bu hozir? Jiyron. Jiyron, mashalloh. Jiyron. Peshonasida qashqasi bor ekan, a? Shunaqa. Ay, mashalloh. Jiyron. To'rda. Yoshi 4. Tishini ko'rgansiz, yana tekshiraverishadi. Tekshiraverishadi. Yoshi Qirg'izistondan 4. kelgan bu. Qirg'izistondan kelgan. Ay, 3 kun bo'ldi mashalloh. kelganiga. Bu qozoqdan kelmaganmi, narigi otlarga o'xshab? Yo'q, bu Qirg'izistondan kelgan. Qirg'izistondan kelgan. Yo'l charchog'i bor bu otda. Ha, Qirg'izistondan kelibdi, baraka Oyoq topsin. qo'lini qarang. Oyoqlari Juda sog'. ma'qul. Yeb ichari qanaqa? Yeb ichari zo'r. Necha kundan beri boqyapsiz? Mana 3-kun bugun. 3-kun. Bugun. Yaxshimi yeb icharlari? Yeb ichari zo'r. Xo'sh. Rangi ma'lum. Zoti. Zotini shu смесь deb qora bayirga anaqa qilingan. Qora bayir смесь. Ha. Hozir Mashalloh. turishini ham qarang buni, kallalar, kalla boshini. Kallalaringizdan sizni. Sal ingichkaroq ekan-u, lekin ozgina. Endi toy anaqasi borda, yoshi ham toy, почти toy Necha deyman. yosh? 4 yashar. 5 ga o'tyapti. Hali 5 yashar bo'lmagan, 4 yashar. 4 yashar. Mana yoshroq bo'lsin, tarbiyalab olaman, menga kattasi kerak emas deganligi zo'r variant. Orqalari kelib qopti, Shunaqa hali yo'l charchog'i bor bunda. Yo'l charchog'i bor. Shunaqa, ha. Kelajagi bor. Kelajagi bor. Rangi ma'lum, puli ma'lum, zoti ma'lum, Qirg'izdan kelgani ma'lum. Endichi kulminatsion nuqtasiga aniq qilaylik. 3 minut bo'lib qoldi уже video qilayotganimizga. Pulidan kelaylik. Nech pul puli? 25 million. 25 million. Insofingizga baraka. Siyla beramiz. Siyla beramiz. Kami bor. Qarang, mana shu bizani kanaldan kelsa, polvonlarga ham qassob narxida bering, agar ilojsiz bo'lsa. Beramiz. Og'irlik qilmasa tushunamiz, yem xashak qimmat bo'lib ketdi. Kelishsin, mana beramiz. Yeb ichar qimmat bo'lib ketdi. Nech pul qilib berasiz? Qassob narxida qilib bersangiz. 24 ga kelishsin. 24 million qilib berasiz. Siylab ham beraman mana. Siylab ham berasiz. 24 million. Yana siylab ham berar ekanlar sunnatiga. Shunaqa, ha. Barakotli qilsin. Qassob narxida ham overasizlar, xudo xolasa. Kelishtirib, qarab. Xo'p, endi buni bir qoqing, endi bir qoqib ozgina to'g'ri sovimagan bir yurishlarini ko'rishsin. Hay, baraka topsin. 97 lik 711 43 43 ga qilaverasizlar. Call centerimiz bizani. Ay mashalloh, ay barakalloh. Burilishlari qanaqa? Mabodo polvon. Solimlarni solib yuraman. Mana burilishlari zo'r. Takalarni aylantirib yerdan olib yuraman deganlarga nechi bo'yi? 165 chiqsa kerak bu aka. 165 плюс минус. Плюс bo'lsa kerak. Mana mani bo'yim 170. 71 mani bo'yim. Sizni bo'yingiz 171. Mandan sal pastroqda. 165 плюс ham bo'lishi mumkin, a? Shunaqa, ha, 165. Mana 165 плюс xohlaganlarga. Yeb ichisi, sog'lomligi, yovoshligi yvosh. Yvosh, voy baraka topsin. Tuyoqlarini qarang, qora tuyoq. Tuyoqlari qora tuyoq. Qora tuyoq. Stakan ingichka tuyoqlarda. Shunaqa. Ay mashalloh. Nomer 93lik, ha, Boburjon aka? 5100, ha. 93lik 503 5100. 97lik 711 4300. 43 43 vallohu alam. 711 43 43 97lik. Rahmat kuzatganinglarga. Komment izoh qoldiringlar. Bizani kuzatishda davom etinglar.